Eramızdan oldingi 2-asrga kelib, ommaviy tarzda haykalchalar yaratila boshlandi. Avval ularga shakl, keyin esa ishlov berib, rang berilgan. Antik davr haykalchalarining usti maxsus to'q qizil jigarrang, angob loy bilan qoplangan. Mutaxassislarning fikricha, bunday kichkina haykalchalar yordamida o'sha davrda odamlar o'zlari sig'ingan ilohlarni tasvirlagan. Bu yerda Zardoshtiylarning ilohlari Nana va eng buyuk xudosi Ahura Mazda tasvirlangan. Bundan tashqari eksponatlar orasida Ahura Mazda xabarchisi Suroshning haykalchasini ham uchratishimiz mumkin. Uning chap qo'lidagi tovusdan tanib olishimiz mumkin. Eramizdan oldingi topilmalar orasida ona ilohning haykalchasini ham ko'rishimiz mumkin. O'rta Osiyoda Ellenizm davrida u qo'llarini ko'kragiga chalishtirgan holda tasvirlangan. Mana bu esa suv xudosi Anahita. Biz uni qo'lidagi lola yoki nilufar gulidan tanib olishimiz mumkin. Anahita kuchli va gard tegmagan degan ma'nolarni anglatadi. Keyinchalik u eng buyuk xudo Ahura Mazdaning qizi sifatida tilga olingan. Ming yillar davomida Afrosiyob va So'g'it ellari bunday nodir haykalchalarning vatani bo'lib keldi. U yerdan topilgan qadimiy buyumlar orasida inson yuzi tasvirlangan idishlarni ko'plab uchratish mumkin. Bu antik dunyoda mashhur bo'lgan yovuzliklardan asrovchi tumorlardan biri hisoblangan. Unga yana sher mahluqini eslatuvchi Kirtimuka obrazini ham misol qilishimiz mumkin. Afrosiyob topilmalari orasida Marsiya aytuvchilarining haykalchalarini ko'plab uchratish mumkin. Qadimda musiqiy ilohiy mo'jiza hisoblanib, barcha diniy marosimlar uning sadolari ostida o'tgan.